O'zingizni seving. Jozibador va chiroyli ko'rinishni xohlaydigan har qanday ayolga beriladigan tavsiyalar o'ziga ishonishni va o'zini qanday bo'lsa shundayligicha sevishni o'rganish zarurligidan boshlanadi. Ammo buni qanday bajarish kerak? Umuman o'zini chinakamiga sevish qanday bo'ladi? O'zini nima uchun sevish mumkin? O'zingizni chinakamiga sevib qolish usullari haqida gapirishdan avval buning nimaligini anglash kerak. O'zini sevish o'zini hammadan yaxshi deb hisoblash, manman, kibrli bo'lish deganimi? Aslo yo'q. Bu shunchaki nafosati va nazokatini anglash, o'z qomati va tashqi qiyofasini boricha qabul qilish degani. Shu bilan birga o'z kamchiliklaringizni aniq bilishingiz, lekin ular uchun o'zingizni jazolamasligingiz, kamchiliklaringiz bilan birga sevishingiz kerak. Axir hech kim mukammal emas-ku. O'zini chinakamiga sevish. O'zini qanday sevish haqida faqat uzoqni ko'rolmaydigan g'iybatchilar maslahat beradi deb o'ylamang. Ruhshunoslar ham bizga xuddi shu haqda o'qitishadi. O'ziga muhabbatni yetishmasligi, bu o'ziga past baho berish, qator narsalardan tortinish. Bular esa tabiiyki odamni baxtiyor qilmaydi. Demak, biz ayol o'zini sevish kerakligini angladik. Endi esa ruhshunoslik nuqtai nazaridan buni qanday amalga oshirish haqida gaplashamiz. Ko'zguga mamnun bo'lib qarashni o'rganing. Agar qay bir jihatingiz yoqmasa, buni ko'zgudagi aksingizga qarab ayting. Bir nimadan norozi bo'lsangiz ayting, lekin o'z kamchiliklaringizni ham ijobiy jihatlarini topishga harakat qiling. Kundalik hayotda biz odatlarimiz, yalqovligimiz va hokazolar ustidan ko'plab g'alabalar qilamiz. O'zingizni hatto ana shunday kichik yutuqlar uchun ham maqtashni o'rganing. Ko'zgudagi aksingizni chiroyli ekanini uqtirib, bunga o'zingiz ishonishingiz kerakligini unutmang. Siz ham jisman, ham ma'nan yagona go'zal insonsiz. Siz boshqa biron kishiga o'xshashingiz mumkin, biroq siz betakrorsiz. Sizdakasi boshqa yo'q. Shuning uchun ham siz muhabbatga munosibsiz. O'zingizni xunuk sanamang. Ko'zguga qarab turib, J.Lo'ning qomati chiroyli, Angelina Jolie'ning esa beli ingichka. Men unday emasman. Demak, men xunukman deyishingiz noto'g'ri. Hech ham unday emas. Qandaydir to'qima go'zallik qoliplariga ishonishni bas qiling. Oxir-oqibat muqovalarda ko'rganingiz chiroyli ko'rinishi mumkin, lekin u jonli, haqiqiy emasligini, shuning uchun o'z maftunkorligini yo'qotishini ko'rasiz. Siz shuning uchun chiroylisizki, haqiqiy jozibali qizsiz. Siz 1000 marta yaxshiroqsiz. Suratda ulardan go'zalroq ko'rinishingiz mumkinligiga ishonch hosil qilish uchun esa suratingizni Photoshop dasturida ishlab ko'ring. Xo'sh, jurnallardagi sohibjamollar bu suratingizni ko'rsa hasaddan yorilib o'ladi, to'g'rimi? Men bunday qilsam, unday qilsam, odamlar menga bunday qarashardi deb o'ylashni bas qiling. O'zingiz istagan ishni qiling. Muhimi bu qonun va odob chegarasidan chiqmasin. Bundan zavq oling va har bir o'tgan daqiqadan rohatlaning. Yomon xotiralar hammada bor. Har birimizning yomon xotiralarimiz bor. Qachondir yomon ko'rganmiz, o'zimizni yomon tutganmiz. Bunday uyatli sahifalarni to'plab yurishingizni keragi yo'q. Balki qayerdadir xatoga yo'l qo'ygandirsiz. Nima bo'pti? Odamlarning hech biri mukammal emas. Hammaning xato qilishga haqqi bor. Xato qiladigan odam emas, xatolarni tuzatishga urinmaydigan odam yomon aslida. Qolaversa xato qilmaydigan odam mavjud emas. Agar odam aksini uqtirayotgan bo'lsa, demak u yo aldayapti, yo sun'iy aqlga ega, yoki hayotida arzirli hech qanday ish qilmagan. Suratga tushishni va o'zingizga yangi liboslar sotib olishni xushlashni o'rganing. Har qanday vaziyatda va obrazda maftunkor ko'rinishingizni his qiling. O'zni siylash va o'zni maqtash jinoyat emas. Muloqotni ko'paytiring. Ko'proq muloqot qiling. Maqtovni to'g'ri qabul qilishni o'rganing. Uyalmang va sizdan nimadir kerak bo'lgani uchun maqtashyapti deb o'ylamang. Sizni go'zalligingizga qoyil qolishgani uchun maqtashdi. Faqat shuning uchun. Esingizda bo'lsin. O'zingizni o'zingiz sevishni o'rganganingizdan keyingina boshqalar ham sizni qanchalik sevishini payqaysiz. Ha, bu birdaniga yuz bermaydi.
Umuman muhabbat bir soatda paydo bo'lib qolmaydi. Lekin albatta bo'ladi, ishoning.